Assalomu alaykum hurmatli kanalim obunachilari va mehmonlari. Sizlarni yana bir video darsligim orqali ko'rib turganimdan xursandman. Ushbu video darsligimiz orqali siz erinkaning turlari va erinkaning tuzilishini ko'rib chiqasiz. Demak, darsimizni boshladik. Erinka, ya'ni ribonukleik kislota. Erinkaning quyidagi 3 turi farqlanadi. Bular: informatsion erinka, ribosomal erinka va transport erinkalardir. Informatsion erinka. Informatsion erinka ba'zi bir jihatlari bilan DNKdan farq qiladi. Bular quyidagilar. DNK qo'sh zanjirli spiraldan iborat bo'lsa, ya'ni 2 zanjirdan iborat bo'lsa, erinka esa 1 zanjirdan iborat bo'ladi. DNK tarkibida nukleotidlarda monosaxarid qismida dezoksiriboza bo'lsa, erinkada riboza bo'ladi. Nukleotidlarning tarkibini bilmoqchi bo'lsangiz, hozir shu yerda bir podskazka qoldiraman. Mana shu orqali boshqa bir videoda ko'rishingiz mumkin. Demak, DNKda dezoksiriboza bo'lsa, RNKda riboza bo'ladi. Undan tashqari farqi: DNKda azot asoslaridan timin bo'lsa, RNKda uratsil bo'ladi. Lekin qolgan azot asoslari sitozin, guanin, adenin RNKda ham, DNKda ham uchraydi. Lekin faqatgina ularda farqi DNKda timin bo'lsa, RNKda uratsil bo'lishi bilan farqlanadi. Yuqorida aytib o'tganimizda DNK qo'sh zanjirli erinka bir zanjirli bo'lganligi uchun erinkada komplementarlik qoidasi mavjud emas. Ya'ni adeninga uratsilni teng yoki guaninga sitozinni teng deb ayta olmaymiz. Va shuning hisobiga informatsion erinka tarkibida vodorod bog'lari ham bo'lmaydi. Demak, informatsion erinka mana shu jihatlari bilan DNKdan farqlanadi. Informatsion erinka qanday hosil bo'ladi? Yadrodagi DNK asosida transkripsiya jarayoni hisobiga bizda informatsion erinka sintezlanadi. Demak, buni ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, DNKning birinchi zanjirdagi nukleotidlar mana shu tartibda bo'lsa, ikkinchi zanjir esa quyidagi tartibda, ya'ni komplementarlik asosida bo'ladi. Komplementarlikni bilasiz degan umiddaman. Demak, bu yerda DNKning bir zanjiridan informatsion erinkaning boshqa bir zanjir sintezlanadi. Bu yerda timin nukleotidiga adenin komplementar, adenin nukleotidiga timin komplementar bo'lishi kerak edi, lekin informatsion erinka tarkibida timinning o'rniga uratsil uchraydi. Sitozinga guanin, guaninga sitozin komplementarlik asosida DNKning bir zanjiridan informatsion erinka quyidagi tartibda hosil bo'ladi. Bu jarayonda amalga oshiruvchi fermentni biz erinka polimeraza fermenti deb ataymiz. Bu jarayonlarning parchasi eukariot organizmlarning yadrosida kechsa, prokaryotlarda yadro bo'lmaganligi uchun ularda sitoplazmada kechadi. Mana shunday qilib informatsion erinka hosil bo'ladi. Transport erinka. Transport erinka shakliga e'tibor beradigan bo'lsak, ikkilamchi tuzilishi beda bargini eslatib yuboradi. Uning 4 ta halqasi, ya'ni T halqa, D halqa va antikodon halqasi mavjud. Transport erinkada 2 ta faol markaz. Bular antikodon faol markaz va amino asid faol markazlar bo'ladi. Antikodon faol markaz bu informatsion erinkadagi kodonlarga teskari komplementarlik asosida joylashgan 3 ta nukleotiddan iborat bo'ladi. Masalan, kodonimiz guanin, adenin, guanin ketma-ketligida iborat bo'lsa, antikodon esa sitozin, uratsil, sitozin ketma-ketligidan iborat bo'ladi. Ya'ni kodonga teskari. Kodon haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, genetik kod deb atalgan video darsligimizga o'tib ko'rishingiz mumkin. Demak, ikkinchi faol markazi esa bu amino atsil faol markazi hisoblanadi. Amino atsil faol markazining vazifasi ATF energiyasi hisobiga faollashgan amino kislotalarni biriktirib olib, oqsil sintezi bo'layotgan jarayonga olib borish vazifasini bajaradi. Demak, transport erinkaning ikkita faol markazi oqsil biosintezida muhim ahamiyatga ega. Antikodon bu kodonga nisbatan teskari bo'lib, aminokislotaning to'g'ri ketma-ketlikda joylashishini ta'minlaydi. Aminoatsil qism esa aktiv energiyasi hisobiga faollashgan aminokislotalarni oqsil biosintezi bo'layotgan joyga olib borish vazifasini bajaradi. Ribosomal erinka. Ribosomal erinka juda ham murakkab tuzilishga ega bo'lib, quyidagi vazifalarni bajaradi. Ulardan eng birinchisi bu
ribosomalarning strukturasini hosil qilishda ishtirok etadi. Bilamizki, ribosomalar ikkita katta subbirlikdan iborat bo'lib, mana shu subbirliklarning tarkibida taxminan 50% ga yaqin ribosomal erinka joylashgan bo'ladi. Ribosomal erinkaning keyingi vazifasi ribosomalarning informatsion erinka bo'ylab harakatlanishini amalga oshiradi. Demak, informatsion erinka zanjiri bo'ylab ribosomalar harakat qiladi. Mana shu jarayonda ribosomal erinka tarkibidagi nukleotidlar amalga oshiradi. Demak, bu ribosomal erinkaning tuzilishi va uning vazifalari edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Quyidagi ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga obuna bo'ling. Telegram kanallarimizda mana shu mavzuga oid masalalar bo'ladi. Albatta, o'tib ishlab ko'rishlaringizni tavsiya qilardim. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.